Mana sigirimiz bemalol ko'rib, ertan oqshomiga 10 litr soqqanmiz, 9 litr suti bor. Nechinchi bolasi bu? Mo o'zi 4-bolasi, dalada yurganligi uchun dalada yeb yurganda. O'shlang, sizga mana og'zini ham ko'rsatamiz. Tishi unday zo'r, faqat dalada yeb yurgan. Tishi ko'rib olgan yaxshida, mana bunaqa o'rta xil tish, qo'y tish. Dalani moli. Ha, dalada yurgan. Bolasi urg'ochi. Bolasi g'unojin, bir haftalik bolasi ham. Nechta sutiga garantiya buni? Biz 10 litr soqqanmiz sigirdan, 9 litr sutga rozi bo'lgan odam shunday xonadonimga kelib, sigirni savdosini qilib, 10 million pulini olmayman. Oshish bo'lsin. Ha, 10 millionini olmayman, olib borib sog'ib ichib ko'radida, 5 kundan keyin 10 millionini olaman. Oshish bo'lsin. Narxi nechi pul? Garantiyani u nima bo'ldi? Hech bir tepishi, yuvoshligi, hammasi joy-joyida. Narxi nechi pul? Narxini 28 million so'm, ozroq kami bor, xayr barakasi bor. Surxondaryo bo'ylab доставка si tekin, 28 million deyapti. 10 millionni bir haftadan keyin olsa ham bo'ladi ekan, agar ishonmayman deganlar aka ukalarga aloqa chiqaverasiz. Telefon nomerlarini ayting, do'st. Telefon nomerlari. 99lik 99lik 271 81 96. 271 81 Yosh 96. qizchalar ham soqsa bo'ladi mana. Yuvosh. Bemalol tortinib yuvoshligiga bo'lish. Garantiya mana.